parashutim ochiladimi yoki yo'qmi? Buni albatta yaxshi niyat qilamiz. Endi o'rtoqlar. Har kuni shunaqa sport bilan shug'ullanaman deb aytmayman. Hech bo'lmasam bir marotaba mana shunda parashutdan sakrash kerak. Vaqtida 17-asrda menga o'xshab eng birinchi parashutdan sakramoqchi bo'lgan odamlar shu yerda turishgan, faqat Fransiyada turishgan va sen qo'rqib turishgan. Parashutni ochiladimi yoki yo'qmi? Buni albatta yaxshi niyat qilamiz, chunki optimistlar o'z vaqtida samolyotlarni so'rab qilishgan, optimistlar esa parashutni. Kim aytgan? Albatta amerikalik yozuvchi Mark Twain. Yuring hozirda birgalikda sakrashni boshlaymiz. Like qo'yish esdan chiqmasin. Endi o'rtoqlar. Har kuni shunaqa sport bilan shug'ullanaman deb aytmayman, lekin har bir odamni hayotida shunaqa bir galochka bo'lish kerakki, hech bo'lmasam bir marotaba mana shunda parashutdan sakrash kerak. Menga o'xshab 4000 metr bo'lmasa ham tepalikda, lekin hech bo'lmasam eng minimalnisi 1 kilometrlik masofani o'tib, o'zingizni qo'rquvlaringizdan xalos bo'lgan holda, o'zingiz uchun qanaqadir bir yangilik yaratgan holda
mana shunday juda chiroyli hayotni demak o'tkazish sizlarga maslahat berib tilakdoshman va hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan o'chirmagan holda efir to'xtataman. Bizda yangi ikkita kanal bor, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Ularga ham obuna bo'ling va bizning kanalimizga ham obuna bo'lishingiz mumkin. Mr. Otabek TV. Ushbu kanalning tagida buning uchun shunday qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, ingliz tilida subscribe, rus tilida demak podpisatsiya. O'shani shunaqini bosib qo'ysanglar, oda qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xushxabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va 4 kilometrlik tepalikda ko'rishgandi. Ko'rishguncha salomat bo'linglar.